bilan komplektlar bilan tanıştırmoqchimiz. Mana simsiz 100 gacha razmerli. Nech pul bo'lyapti opajonim? 25 mingdan. Mana bu ham simsiz, rosa chiroyli narsa 25 mingdan. Mana bular ham mana 25 ming simsiz. Katta. Mana 22 mingdan qizlarjon zebra deganlari. Mamashalar. Mana mana ularchi. Bular 23 mingdan qizlarjon. Mana sportki bor. 18 ming razmeri chi nechigacha bular? 90 gacha. Ha, 85 gacha ekan mana sportlar. Bular 90 gacha qizlarcha mana rasvetkalari 20 mingdan. Mana yana sportlar. Bular nechi bu? 20 ming mana 85 razmerigacha. Qizlarcha mana 120 gacha. Mana 120 gacha xibs. 22 ming ekan qizlarcha. O tipa ha, shular nechi bu? Ular ham 22 ming. Mana 22 mingdan pampushka ekan. Razmeri chapajon 85 gacha. 85 gacha. Ana yonidagichi. Bu ham bir xil narsa shu rasvetka. Ha, mana rasvetkalar qaranglar, hammasidan bor. Mana manonchi mana, mana. Bu nimaniki? Vesiniki. Vesiniki ekan. 35 mingdan mana qizlarcha reshotka vesiniki. Mana dandistikchi. Bu 24. Mana qizlarjon 24 mingdan 100 gacha katta chashka qizlarjon. Mana oldi ipliklar bilan dandistiki. Mana ularchi 22 mingdan 110 gachalik ekan qizlarjon. Mana toshliklarimiz keldi. 22 mingdan razmerichi? Razmeri 90 gacha. 90 gacha. Mana ular 23 mingdan 90 gacha ekan. Ularchi? Dandis firma 24 mingdan katta chashka ekan. Bularchi mana ular. Ha. Bularimizda 20 mingdan. 20 mingdan qizlarjon razmeri chapajonim 85 gacha ekan. O orqadagichi ha shular. 22 mingdan qizlarjon razmeri 85 gacha o'yami? Mana arzon ish. Mana 15 mingdan chuchuvara deymiz o'shalarni. Mana ular mana dandis. Ha, mana shu 24. 24 millik razmeri dvoynoy gubka ekan 90 gacha. Qizlarjonim mana vichkali 24 ming 100 gacha razmeri. Mana bu ham shunaqa narxi 100 gacha. Mana qizlarjon mana ularchi 25 mingdan razmeri 90 gacha bular ham. Mana 23 mingdan korsetli rasvetkasi bor. Mana bu ham korsetli filindra. Narxi tipa pasmi bular? Yo'q, o'ziligi. O'zi 25 ming ekan. Razmeri 100 gachami? 95 gacha. 95 gacha qizlarjon. Mana dandis mana. Dandis 25 mingdan. Mana buni 19 mingdan. Bularchi mana ular? 28 ming. Pampushkali 100 gacha 28 ming qizlarjon. Mana ular ham shunaqa. Mana vishkachi? Bular 25 ming. 25 mingdan razmeri 90 gacha. 90 gacha. Mana koreyski 23 mingdan ekan. Bularchi? Bular 25 mingdan razmerichi? 95 gacha qizlarjon. 18 ming. Mana nularimiz bor 18 ming pachkaga abiyom olganga mana razmerlari 85 gacha bular. Mana ulari chi opajonim 25 mingdan razmerichi 90 95 gacha mana. Mana mana ulari nalovka qizlarjon, kimga nalovka kerak bo'lsa 15 mingdan mana. Mana bular ham nalovka 18 ming razmeri nechigacha? 85 gacha. 85 gacha mana. Mana bizda hamma narsa bor. Qaranglar, tippa paslar. Hozir tippa paslar narxini bilan tanishtiramiz. Mana. Bular nechi pullan bo'lyapti? Buni 35 mingdan. 35 mingdan. Mana ichlarini qaranglar qizlarcha. Massajni 90 gacha, 95 gacha. 90 gacha. 90 gacha. Mana bular ikkita tursiyli yemadi. 50 mingdan. 50 mingdan. Victoria Secret tursiyli. Hali ikkita libosda tursin. Ha, o'zi. Mana uni ipli, villurli qizlarjon. 50 mingdan qaranglar. Qaysi zo'r narsa ekan. 55 ming. Bular 55 mingdan. Razmeri nechigacha bular? 90 gacha.
90 geçe ekan ana qizlarcha. Bular ham narxi shunaqa ekan. 40 mingdan ekan mana. Rasvetkalari ko'p ekan mana. Rasvetkalari qaranglar. Rasa ko'p. Mana ipliklar bilan tanishtiramiz sizlarni endi. İp oldi ipli mana qizlar jonim, biraz chiroyli narsa ekan. Nech pul bo'lyapti bojonim? 38 ming. 38 ming ekan razmeri. Tursikli mana tursiklari ham mana. Qaranglar chiroyligini. Razmeri nechchi? 95 keçe. Mana bular ham korsetli 95 keçe bular. 35 ming. 35 ming mana. Hamma narsa bor qizlarcha mana. Mana mamashalarchi? Mamashalarimizni nimalar? 22 ming. 22 mingdan qaranglar bularchi. 22 ming razmeri bulardiki 100 geçe mana. 100 geçe. Mana 22 mingni 100 geçe razmer. Mana bular ham shunaqa. Mana abiyom olganga ipli shu ham ilmoq. Ipli mana bular nech mingdan bular? Tip papas ekan. 38 ming qizlarjon sport kiygan shikliga, tay sport. Mana anaqa koreyski bor, mamashalar bor. Bular nech pul napa jonim? 32 ming mana. Original. Bularchi manalar. Qaysi? Ular 22 ming. 22 mingdan mana. Mana qizlarjon, biz aytgan korsetli ozdiradigan bandajlarimiz, rituzlarimiz originali mana. Ko'rdinglar, original mana shunaqalarda keladi. Koreyan o'zidan kelgan, Xitoyda o'zidan kelgan mana qizlarjon, razmeri bor. Zakazni beraverasizlar, foydalanaverasizlar. Mana bilyolarimiz bor, hozir tanishtiramiz. Mana bilyolarimizni qaranglar. Mana qizlarjon, bular mana 125 ming pochkaga standart rasa mayin narsa ekan. Mana sochiqli bilyomiz bor. 85 mingdan bular standart. Mana bunaqa bilyolarimiz bor. Bular 60 mingdan. Lamkali. Agar yengi uzunini xohlasalar, ular 67 dan ular. Mana maykalar bor. Zakazni beraverasizlar. Faqat abiyomga 12 viloyatga dostavkalarimiz bor. Yo'l haqqi o'zlaringdan qizlarcha mana. Tursiklarimiz ham bor. Grupp shu gruppaga o'tinglar, shu nomerda gruppamiz bor. Zakazni qilsalaring, jo'natib beraveramiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.